Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larimiz, musofirda yurgan aka uka opa singillarimiz. Bugungi videorolikimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani To'rtko'l dehqon bozoridagi narsalar, meva, daraxtlar narx-navolar bo'ladi. Qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Bugungi sanamizni aytib o'tamiz. 2026-yil 4 aprel bo'ladi, do'stlar. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sizlarga manfaatli, sifatli videolarni chiqarib turishda davom etamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Videorolikimizni boshladik. Кичкиси бар. Olmurta topilganlar. Lashvatlar var. Ava. Сол mexa tapılganlarım var. Bularcha so'mdan? Ular 20 ming so'm, 15 Bular beramiz. 20 ming so'mdan. Yine bular Qolgan yine. odamni qaytib kelishtirib berasiz. Geliştirip beramiz yine. So'ng shaftalla bor shalili 25 saptirmiz, 20'dan beramiz. 3 shaftalla. Shalili var. Siz bolam bor. Var. Chempion shaftalisi bor. Chempion shafta. Ularcha Bu ham shu bahodan. Bular ham shu bahodan. Shu baho var. Доставка desa, доставка etib beramiz. Доставка etib berasiz. Ava. Misol uchun, ekib ko'rmagan odam bo'lsa, Ekib bilmagan bo'lsa, borib ekib beramiz. Bunda ham xizmatlar bor axir. Xizmatlar bor. So'ng nuklariklar bor, shokoladlariklar bor. Nuklariklar 25 ming, 20 dan beramiz. Garantiya. So'mdan berasiz. Ustuna qaq bo'ladi uni bor. Ташкентский, майский si bor. Ularcha so'mdan майский? Bular 25. Майский 20 dan 25. beramiz gelişi. Ko'proq odamni 20. 20 dan beramiz. Payam beramiz. Belki payam beramiz. Qo'shib ham berasiz. Qo'shib beramiz da pay shundayni. Keyingilarini. So'ng bodamlar bor yine yupqa po'chak. Bular yupqa bo'lsak bor ama. Ava 20 ming so'm bular. Bular 20 ming so'mdan. 20 ming so'mdan. Bularni tushib berasiz-ku, to'g'rimi? Tushamiz, tushib beramiz. So'ng olmalarni semirenki olmalar bor, 5 barmoq olmalar bor. Bular 3 yasharligi 20 ming so'm. 2 yasharliklari 15 ming so'm. 2 yasharlikda 15 ming so'm axir. Bular 3 yasharliklari mevaga ketib turgan. Uzumlaring. Uzumlar bor, esper uzum bor, bular bor 30 ming so'm. Bular 30 Avatar bor 50 ming so'm. Avatar 50 ming so'm axir. Ava gelishib beramiz qaytib 1-2 so'm. Bular katta katta bo'ladi axir. Katta katta bo'ladi u. Keyingilar Tuxum bo'lmaydi buni ichida. tuxum bo'lmaydi axir. Tuxum bo'lmaydi. Gelishib beramiz. Ko'rsatamiz. So'ng bexila bor yine, bol bexil. Bol Golden olmalar. Bol bexila 20 ming so'm. Bol bexila 25 dan axir. Anjir shaftollar bor shu baho bor. Qarallar bor. Toza chiqqan sorti. Blender degan. Bular blenderda yana. Ha, toza sorti. Bular 25. Bular 25 ming so'mdan. Nasvatlar olmurta topilgani yana bor yozgi qishqilari. Bularcha so'mdan? Shu baho yog'i 40 mingdan. 40 ming so'mdan bu. Ha. So'ng yana pekin olmalar bor. 25 ming so'm. Pekin olma bor. 25 ming so'm. Bular 25 ming so'mdan. Ha. So'ng shokoladliklar bor. 15ligi va 2 yilliklari 15. 3 yilliklari 25. Xurmolar nang, xurmolar. Xurmolar 25 ming so'm. Xurmo. Shokolad xurmo. Shokolad xurmo da bor. Ha. Do'stlar. Anjirlar bor yine, qora anjir bor. Qora anjirlarcha so'm bo'ladi? Qora anjirlar 30 ming so'm, 25 dan beramiz. Bular 30. Sarı samba. Hava gömülmedi bu. Sonra bir de клубника miz ham bor. Biagomiz ham bor. Biyagomuz bu paketincha so'm bu? 10 ming so'mdan. Danasi paket 10 ming so'm. Paketi 2,5 kilo. Bular nima dedingiz og'a? Bular клубника bu. Клубника lar. 5 ming so'm bular. Bu shu bir danasi 5. Bir danasi 5 ming so'm. Ko'proq odamlar tushib berasizmi bundan? Tushib beramiz, 4 dan beraman. Yine bir de har turli zamatda har turli sortma sort qo'yibmiz, uzumlar bor. Uzumlarning. Bular Ha. uzumlar endi og'a, qarang, bu yerda necha so'mdan necha so'mga deb bo'ladi? Bular 20 sotib 15 beramiz. 3 yasharlik mevaga kelib turgan uzum. 15 dan berasiz. 15 dan beramiz, 1,5 payam beramiz. Eng qimmati necha so'm achapa? Eng qimmati 60-50 ga deyman. 60 ming so'm, 50 ming so'm deb bor. Ulardan tushib berasiz. Tushib beramiz, ava. Bo'lsa. Yine bir de sarı incir bor yine. Sarı incir. Sarı incir. Qora anjirlar necha so'm? Sarı incir ham shu bahasi 30 ming so'm yine incirlar. Sarısı. Qora incir bor. Qora anjirlar necha so'mdan? Qora incirga aytdim 30 ming so'm, 25 dan beramiz. 30 25 dan berasiz ular. Ha. To'ngliklar shokoladliklar bor yine. Shokoladliklar. 25 ming so'm. Bular 25 ming so'mdan Ava. oxiring shokolad. 20 dan beramiz, payam beramiz. 20 ming so'mdan. Доставка bor. Qo'shib ham berasiz bir. Ava, chiyala bor yine, sapu chiyala. Chiyalarni ko'rsatamiz bo'lsa. Chiyala 20 ming so'm. Qani shu Chiyala. rasmdagi bu. Ava, tar rasmni o'zindagi bo'ladi. Доставка m bor. Доставка xizmat ham bor oxiring. Доставка m bor. Chiyalarni og'ana доставка etib berasiz. Bir 20-30 ag'ara доставка etib mashinada olib borib beramiz. Kami 20 bo'lsa olib borib Ava. chiroylatib berasiz. Chiroylatib, ekib bilmasa ekib ham beramiz. Kelishsa 5 mingdan devini ekib beraman. 5 ming so'mdan devini ekib berasiz. Ava. Keyingilarni ko'rsatib o'tsak. Yine bunday olma bor yana, bu ham pakara sorti, zo'r bu. Olmani. Shoy olma deydilar buni. Shoyi olma deydi. Ava. Mana bu Krepson olmami? Krepsin ava, Krepsin ham zo'r olma u. Bu ham 20 ming so'm. Bular 20 ming so'm. Ava, 3 yasharlik bular. 3 yashar bo'ladi. 2 yasarlikni aytdim, bular mevaga kelib turgan. Bu yil kam miqdorda, endi yil Bular poyna beradi. necha vaqtda mevaga kiradi og'a? Bular уже mevaga kelib turgan narsa, 3 Kirgan yasarlik. axir. Girgan bular. Bu yil kam miqdorda, endi yil poyna beradi. Endi yil poni beradi, xudo xohlasa. Keyingilarini. Ebide yine Allah var yine. Almaların her türü var. Sortu. Anorlarchi so'mdan? Enarlar 20 ming so'm. 3 yasarlik. Anorlar 20 ming so'm, 3 yasar bo'ladi. Ha. Bu telefon nomeri aytib o'tamizmi og'a? Ha? Telefon nomeri. Telefon nomer 93'lük 93 117 117 14 66. Necha? 14 66. 14 66. Do'stlar, Shu nomerlarga adresini zvonga beradilar. Bu yoq tarafdan kelsangizlar, shu meva qatoridan kelish bo'ladi. Bu yoq tarafdan kelsangizlar, Угловойda. Baliq bozoridan Kachkapaz tarafdan kelaverishda shu ko'chada oxirinda Dükkanni bo'ladi. kaptalı. Do'konni kaptali bo'ladi do'stlar. Kelsangizlar. Xizmatdamiz bize. Og'amiz yana Xizmatdamiz. chiroyli sog' salomat Chiroylatib bo'linglar. beramiz. Sog' bo'linglar. Chiroyli narxlarda yashirib beradilar. Sog' bo'linglar. Oy opa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu Sog'liqlaringiz alaykum. yaxshimi? Yaxshi, Oy rahmat. opa, bu narlarni narx-navolarimizni qo'ldan kelsa tanishtirib bersak. Endi bu shaltut ineng. Bular sholtut bo'ladi, qarang. Shaltut ava 3 yasharlik bular. 3 yasharlikda. Nukulariklar, bular 25-20dan berib turibmiz. 25-20 dan berasiz. Nukulariklar yana 3 yasharliklari 20 ming so'm, 2 yasharliklari 15 ming so'm. Yavon. Shokolad erik bor. Gilaslar bor yine, yaxshi gilaslar yine, ko'karib turgan gilaslar yine. Bular Chiyaga sapilgan. Chiya sapilgan. Ava. Bular bularcha so'mmi? Bular 20 ming so'm, 15 beraman buni. Bular 15 berasiz. Buni hammasini 20lik, 25liklarni ham 15dan beraman endi. Ne uchun deganda bular 3 yasharlik yine gullab turibdi yine. Nashvatilar ham gul ko'rsatib turibdi yine. Ko'rsatib o'tamiz. Xudo xohlasa endi yil mevasidan yeydilar buni. Yine almalar toza ko'langan, endi burundan turgan almalar 15 so'mdan berib turibmiz yine. 3 yasharlik almalar yine, ko'ring almalarni. Ko'proq odam undan ham tushib berasiz. Ya undan ham tushib beraman, payini qo'shib beraman. Payini qo'shib beraman. Yine almanı 5-6 sortundan bor, yazgı qishqilaridan bor. Üzümlerimiz bor yine. Olmalar necha so'mdan, necha so'mga deyin bo'ladi? Almalar 15 so'mdan tap 10 so'mdan 15 so'machalik bor. 2 yasharlik, 3 yasharlik bular. 2 yasharliklari 3 10 ming so'm, 3 yasharliklari 15 ming so'm almalarni. Uzumlar ham o'sha pastli uzumlar ham. Üzümler, pastli üzümler, 1 yillik üzümler bular 8 ming so'mdan beramiz. Bular uzumlar 8 ming Ava, so'mdan berasiz. sortuna qarab beraveramiz. Sortu 10 15 ming so'mliklarni ham 8dan beramiz. Yine. Bu olmalarning shu go'k Bu olma. gök almalar ham 15 ming so'mdan. Bular yine. 15 ming so'mdan. Ava. Qarang, videoda aytib o'tamiz, bugun 4-aprel. Ava. Kelsalar chiroyli narxlarda gashitib beradilar axir. Chiroyli bahoda beraman, poyini ham qo'shib beraman. Poyini ham qo'shib berasiz. 10'a 2'ni qo'shib beraman. 10 divag'ana 2 divnel qo'shib beraman. Ko'proq odamga dostavka Dastlabkisi ham bor, ichinde ekib berish ham bor. Ekib ham berasiz. Ava, yine shaftolilar bor, shalil shaftoli, anjir shaftoli, g'o'zlar bor, bodamlar bor, xurmo bor. Ko'rsatganimiz. Shaftolilar bu erika sapilgan shaftolilar 20 sotib turibmiz buni. Lekin shu nerede gördüm YouTube'da deb kelsa 15 so'mdan beraman. Bular 15 dan berasiz. 15 dan beraman, 20lik vajlarim 4 yil to'dan olib kelsa, Ava, 4 Chiroyli yil deb berasiz. kelsa qaytib beraman. G'o'zlar, g'o'zlar. G'o'zlar yine 25 ming so'm, yine mütik chiqarib turibdi g'o'zlar ham yine. Yupqa po'chaq g'o'z yine mütiklari uyg'onib turibdi. Bularni 20-25 sotib turibman. Buni ham 15 beraman. Bular ham 15 berasiz. 15 beraman yine. Ay, badam baholasini Ava yine. Endi shaltut baltutlar bor yine. Ko'p odam pul topib olavermay o'tiribdilar qimmat deb. Men shu 3 yasharlik, 4 yasharlik vajlarimni ham 15 dan beraman hammasini. Bularni ham Asib- 15 dan berib berasiz. Ava, olib ekib rahmatini aytsinlar. Yine enarlarimiz bor 3 yasharlik. Bu enarlarcha so'm. Ular ham 15 ming so'mdan. Bular ham olavering. 15 dan Ava. berasiz. Ay, opa, telefon nomeri aytib o'tamizmi? 97'lik 507 26 69. Do'stlar, hozir og'amizni Kelaversinlar. ko'rsatib o'taylik, adresdan ko'rsatdik. Shu og'amizni to'g'risida yengamiz.